Akram Malik. Halqa. Qissa. Birinchi bob. Hind ummonidan suzib borayotgan kemaning nomi Urvatul Vusqo bo'lib, yo'lovchilar bu kemaga Indoneziya bandargohidan chiqishib, Saudiya sohillarida tuproqqa tushadi. Musulmon shirkatiga tegishli kema 1000 nafar yo'lovchini sig'diradi. Ular ichida har toifa insonlarni uchratish mumkin. Biroq kemaning qat'iy qoidasi bor. Unda islomiy axloq hukm suradi. Kemaga chiqishda bu qoida har bir insonga tushuntiriladi. Ochiq kiyinish, ajnabiy musiqalar tinglash behayo odatlar taqiqlangan. Sarxush qiluvchi ichimliklar ichilmaydi. Tamaki chekilmaydi. Kemada ixchamroq masjid bor. Kemaning bo'lmalari har bir oila uchun alohida. G'ayridin ayol yo o'zi yo eri bilan chiqa oladi. Muslimalardan hamisha mahramlari bo'lishi talab etiladi. Istisno holatlar ham bor. Buni kema rahbariyati hal qiladi. Erning bo'yi baland ammo ozg'in. Inglizlarga xos yuzi oq sariq, sochlari qizg'ishtob jingalak, burni uzun, yanoqlari turtib chiqqan, sepkilli, ko'zlari ko'kish rangda. Ayolning ham haqiqiy ingliz qiyofasi bor. Sochlari jigarrang, ko'zlari moviy, peshonasi keng, qirra burun, iyagi biroz oldinga cho'zilgan. Istarali ayol. Ko'zlari tagidagi sepkil uni mehribon ko'rsatadi. Erning ismi Jozef. Ayolning ismi Anna. Jozef soqol qo'ygan. Qulog'idagi sirg'asini kemada yechdi. Anna esa ko'kragini yopib, uzun libos kiydi. Muslimalar ichida ajralib qolmaslik uchun aniqrog'i ularning hurmatini saqlash niyatida oq, zarlangan, sariq gulli ro'molni boshiga yengil tashlab yuribdi. Jozef va Anna ikkisi ham jurnalist. Ular ishlaydigan axborot agentligi o'z nashrlariga, tele va radio kanallariga hamda internet saytlariga ega. Axborot agentligi xalqaro maqomga egaligi bois nomi Blue Sky Site. Tarjimasi Moviy samo nigohi bo'lib, qisqartmasi BCC'dir. Jozef va Anna BCC telekanalining maxsus loyihalar bo'limi xodimlari. Jozefning taklifi bilan Islomiy ruhiyat degan loyiha tasdiqdan o'tdi. Ikkisi ayni paytda kemada musulmonlar bilan yaqindan tanishishlari kerak. Musulmonlar nima uchun dinni aynan Islomni tanlaganliklarini bilishni istardilar. Ular kamera, ovoz yozish uskunalarini tayyorlashdi. Kattaroq xonani ijara oldilar. Kema rahbari Mas'ud Hasandan tasvir ishlari uchun ruxsat so'radilar. Islomiy ruhiyatni anglay olsangiz, bu dinni qabul qilasiz, dedi Mas'ud Hasan ularning loyihasi haqida bo'lgach. Chunki o'zini bilgan odam uchun boshqa yo'l qolmaydi. Biz dindor bo'lish uchun kelmadik, dedi Jozef. Biz musulmonlardagi radikallik sabablariga qiziqamiz. Men islom tarixini o'qidim, Qur'onning tarjimasi bilan tanishdim. Diningiz shartlari, talablari haqida o'rgandim. U bir din xolos. Musulmonlar nima uchun terrorni odat qilishlari tushunarsiz. Payg'ambarlaringiz davrida undan keyin ham islom siyosiy qudrat edi. Muhammadning faoliyati urushni, qon to'kishni taqozo qilgan, biroq hozir musulmonlar
yana nimani istashlari noaniq. O'shani aniqlaymiz. Biz teran fikrli insonlarmiz, dedi Anna. U Josefning qaysidir gaplari Mas'ud Hasanga yoqmaganini sezgandi. Masalaga xolis qaraymiz, janob Mas'ud. Biz na islomni, na nasroniylikni ulug'laymiz. Biz o'rtada ikki tomonni kelishtiramiz. Dunyoga islomiy ruhiyatni bildiramiz. U juda yomon emas menimcha. Qo'rqishga ham hojat yo'q. Yaqindan tanishsang, ajdar ham vahshiy emasligini tushunasan. Mas'ud Hasanning yoshi 40 dan oshgan, jussador, salobatli, yuzi tabassumdan yorug', oq oralagan soqoli, sochi qalin, millati malay, ko'zi qiyiq. U musulmon oilaning farzandi. Otasi katta tijoratchi edi. Tinch va Hind ummonidan Amerikaga, Afrikaga, Saudiya, Yaman va amirliklarga ulgurji mahsulot yuborardi. Kenja o'g'li Mas'udga hamma bolalari qatori ilm berdi. Dinni tanitdi. Ulg'aygach oliygohda o'qitdi. Mas'ud Misrdagi Azhar oliygohining Kuala Lumpur bo'limini bitirdi. Oliy ta'limdan keyin otasi bilan maslahatlashdi. Shu kemani sotib oldi. U hozir jurnalistlarning so'zlarini diqqat qilib tinglagach jilmaygancha dedi. Marhamat, musulmonlar ila suhbatlashing. Sizlarga biror narsani o'qtirmayman. Ishingizni yakunlagach fikrlaringiz, xulosalaringiz bilan bo'lisharsizlar inshaalloh. Mas'ud Hasan Anna uchun yana bir bo'lmani berdi. Anna musulmonlar bilan alohida suhbatlashadigan bo'ldi. Bu joyga bir necha stullar qo'yildi. Tasvirga olish va ovoz yozish uchun to'la sharoit hozirlandi. Saudiya sohillariga yetib olgunimizcha 20 kun suzamiz, dedi Anna o'ziga o'zi gapirgandek. Bu vaqtda ko'p ishga ulgurishimiz mumkin. Sizlar musulmon o'lkalarda yashab ko'rishingiz kerak, dedi Mas'ud Hasan. Bu suhbatlardan ham haqiqatlarni bilib olasiz inshaalloh, biroq islomiy turmush chiroyini uning ichidan ham his qilish lozim. Loyihamizning ikkinchi qismida bu nazarda tutilgan, janob Mas'ud, dedi Jozef. Kemangizdagi musulmonlarning suhbati hozircha biz uchun kifoya. Tushdan keyin Jozefning studiyasiga 50 dan oshiq ko'ngillilar yig'ilishdi. Ularning har biri o'z hikoyasiga ega edi. Hurmatli musulmon do'stlarim, dedi Jozef. Taklifimizni yerda qoldirmaganingiz uchun rahmat. Sizlarga tarqatgan e'lonlarimizda aytganimizdek, biz islom jozibasini o'rganamiz. Odamlar nima uchun islom yo'lida jonlarini ham berishdan qaytmaydilar? Islomning jozibasi nimada va nima uchun dunyoning eng zamonaviy odamlari islomga qiziqadilar? Yana bir savolimiz bor, bu oshkora aytilmaydi, lekin men aytaman. Islom yangi-yangi odamlarni o'ziga jalb etsa-da, musulmonlarni ham yo'qotadi. Va islomga ashaddiy qarshi kishilar bor. Men ularni qudratli hukumat vakillari orasida ham ko'rdim. Ular islomdan hayiqadilar yo nafratlanadilar. Nima uchun? Buning javobini ularning o'zlari ham bilmaydilar. Aytayotgan javoblari javob o'rnida emas. Qandaydir shaxsiy va tor xulosalar. Bu ongli yechim sanalmaydi. Sizlarning haqiqatga asoslangan hikoyalaringiz bizga to'g'ri xulosa qilishda yordam beradi deb ishondik. Jozef nutqining shu nuqtasida bir nafas to'xtadi-yu, tinglovchilariga bir qur nazar soldi. Hammalari oq libosli kishilar bo'lib, ko'ylaklari tizzalariga tushadi. Aksari musulmonlar soqol o'stirishgan, ammo
irqlari ham, millatlari ham turlicha. Ularni birlashtirgan xususiyat chehralaridagi yorug'lik edi. Bu yorug'lik Jozefga ham muloyimlik, ham kishini qo'rqitadigan haybat o'laroq tuyuldi. Ko'zlarida rahmdillik porlaydi. Bu Jozefni ilhomlantirdi. Sizlar men haqimda shuni bilishingizni istardimki, men islom yoki musulmonlar himoyasi uchun kelganim yo'q. Men insonlar himoyasi uchun keldim, chunki islom ham odamzodning hamma g'oyalari qatori nuqsonli deb bilaman, chunki uning ichida ham o'zaro qarama-qarshi guruhlari bor. Xususan sunni va shiylar markaziy raqiblar hisoblanadi. Bu ikki yirik guruh ham bir necha o'nlab tarmoqlarga ega. Haqiqatan murakkab. Shu qadar murakkablikka qaramasdan men bu loyihani ilgari surdim. Jozef bir lahza nimanidir esladi. Fikrlarini tartiblab olib, davom etdi. Tarqalayotgan axborotlarning umumiy manzarasida musulmonlarning huquqlari ko'p bora poymol etilyapti. Eng ko'p qo'poruvchilik ham islom nomidan bo'layotir. Nima uchun? Shu savollarga qoniqarli javob izlamoqdamiz. Darvoqa Jozef nimanidir unutib endi eslagandek jilmaydi. Yoshim 30da, xotinim Anna 32da. U bilan qiziqishlarimiz bir xil chiqqani uchun yaqinda turmush qurdik. Sizlarda ayollarning erkaklar bilan suhbatlashishi taqiqlangan ekan. Bu qonunlaringizni hurmat qilaman. Xotinim bir ayol sifatida musulmonlarning ichki ma'naviy olamiga qiziqayapti. Suhbat uchun ijozat berganingiz uchun sizlardan behad minnatdormiz. Marhamat, ushbu stulga orangizdan bir kishi kelib o'tirsin. Biz uning hikoyasi bilan loyihamizni ochamiz. Tinglovchilar biroz shivirlashib maslahatlashgach, ularning ichidan o'rta yoshli kishi o'rnidan turdi. Anna muslimalar qarshisida biroz hayajonlandi. Xonani to'ldirgan muslimalarning ko'pi boshdan oyog'iga qadar o'rangan, faqat ko'zlari ko'rinadi. Boshqalarning yuzlari ochiq bo'lsa-da, bo'yinlari, quloqlari, peshonalarini ham ro'mol bilan yashirib olishgan. Liboslari keng, deyarli qomatni bildiradigan kiyim kiygan biror ayol ko'zga tashlanmadi. Ular moda balosidan uzoqda, deb o'yladi Anna beixtiyor. U Yevropa, Amerikaning restoranlarida, ofislarida, bayramu anjumanlarida qatnashgan, o'z yo'nalishi bo'yicha Stanford universiteti bakalavri. Nazarida o'rangan bu ayollarning qandaydir qudrati bor edi. Bu qudrat unda tortinish hissini uyg'otdi. Anna bu tuyg'uni oxirgi marta qachon tuyganini eslolmadi. Hech qachon birovning oldida majburiyat sezgan emas. U hamisha o'zi xohlaganidek kiyindi, o'z xohishicha yashadi. Biror istagiga to'siq qo'ymadi. Muslimalar bilan ko'rishganda ularning jahli chiqmasin yoki ularning qadriyatlariga behurmatlik bo'lmasin uchun Anna badaniga yopishib tursa-da uzun libos kiydi. Sochining yarmini ko'rsatsa-da boshiga ro'mol o'radi. Lekin bu holat ham unga muslima ayollarning qarshisida erkin turib so'zlashiga yetarli emasligini u hozir tushunib qoldi. Iffat pardasi bilan ihotalangan muslimalar qoshida Annani xijolat qilgan hissiyotning nomi yoddan chiqarilgan. Hayo edi. Shunday bo'lsa-da u o'zini tutib so'z boshladi. Assalomu alaykum aziz muslimalar. Sizlarning qarshingizda nutq irod etish mendan iroda talab etyapti. Qizarin qarab kuldi Anna. Men g'arb
yuragida ulg'aygan ayolman. G'arb ayollarining dunyosi menga ravshan. O'zim shu dunyodaman. Sizlarni aynan muslima ayollarni zulmat ichida deb ta'riflaydigan dunyodan men noroziman. Bilasizmi nima uchun? Muslimalar annani qiziqish bilan tinglayotgan edilar. Bilasizmi nega? Savolini takrorladi Anna. Ayol zoti zulmatda qolish uchun bu dunyoga kelmagan. Ayol dunyoni zulmatdan qutqarish uchun yaratilgan. Ayol qayerga bormasin, u o'sha makonni nurga cho'lg'asin. U shu qadar kuchli bo'lsin. Muslimalar ayol. Ularni zulmat qo'ynida qoldilar deyish ayol shaniga tuhmatdir. Men shunday hisoblayman. Bilasizmi, men feminizmga moyil ayolman. O'zimni tom ma'noda feminist deya olmasam-da, ayol shani huquqini yuqori qo'yaman. Ayolga mensimay boqishlariga toqatim yo'q. Sizlar mana shunday chodiralar ichida er va farzand xizmatida qolib ketgan bo'lsangiz-da, ayollik hurriyatingiz uchun biror imkon topishingizga aminman. Ayollik hurriyati deganda men ayolning hayotdan rozi bo'lib yashash erkini tushunaman. O'zingiz istagan kasbni egallash, bo'sh vaqtni maromli o'tkazish, yer sharining go'zal maskanlarida dam olish kabi nuqtalarda bu erkni his etish mumkin. Muslimalardan ba'zilari bu nutqdan ta'sirlana boshladi. Annaning so'zlarida joziba bordek tuyuldi ularga. Sizlar ergashadigan Muhammad payg'ambarni ham ayoli Hadija qo'llagan ekan. Erini payg'ambar deb ishongan. Muhammad o'z yo'liga ishonib qadam bosishi uchun hamma sharoitni tayyorlagan. Makka aristokratiyasi, oligarxiyasi ichida Hadijaning mavqei baland bo'lgan. Muhammadga Hadijaning mavqei ijobiy ta'sir bergan albatta. Bu bilan nima demoqchiman? Ayol islom dinida bo'lsa ham u hamisha yorug'likni topa oladi. Zulmatda qolib ketmaydi demoqchiman. Shu fikrimni isbotlash maqsadida islomiy ruhiyat loyihasiga qo'shildim. Erim Jozef bu loyiha muallifi. Anna proyektor orqali devorga tasvir tushirib Jozefning rasmini ko'rsatdi. Sizlar bilan suhbatlashaman. Istasangiz yuzingizni ekranda ko'rsatmaymiz. Siz menga ayolning islomda bo'lishi unga qanday qulaylik yoki noqulaylik tug'dirishini aytib berishingizni istardim. Marhamat. Kim birinchi bo'ladi? Muslimalar bir necha on sukut saqlashdi. O'zaro shivirlashib nimanidir maslahat qilishdi. Keksaroq ayol o'rnidan turdi. Men boshlab beraman, dedi Annaga. Marhamat, bu yerga keling. Anna o'rtaga qo'yilgan stol va stulga chorladi. Stolda orxideya guli, shisha idishda ichimlik suvi va finjon bor edi. O'zingizni tanishtiring, iltimos. Tasvir olinyapti, ovoz yozilyapti, dedi Anna u Muslimaga. Olamlar Robbisi Allohga hamd aytaman. Uning rasuli, elchisi, suyukli nabiyimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, oilalariga, ashablariga salom va salovatlar yo'llayman. Allohning ismi bilan so'zimni boshlayman. Sizlarga Allohning salomi, rahmati va barokatini tilayman. Ey musulmon opa-singillarim, qadrli an Go'zal nutqingiz uchun tashakkur. Go'zal tarbiyangiz uchun sizga rahmat. Shijoatingiz sizga xayr keltirsin. Bu shijoat sizni haq yo'lga boshlasin. Mening ismim Hojar. O'zim Malayziyada yashayman, deb so'z boshladi Hojar xonim. Xonimning ovozi sehrli edi go'yo. Mayin ayni paytda qat'iy. Qadam bosishlari, o'tirishlari, har bir harakatlari viqorli edi. Anna unga qarab, bunday joziba
davlat tepasida o'tirgan prezident va bosh vazir xonimlarida ham uchramasligini ichida tan oldi. To'g'ri, Britaniya qirolichasi Elizaveta xonim bilan bundan 5 yil oldin ko'rishgandi. Qirolicha yetimlarga xayriya tadbiriga o'g'li Charles bilan kelgan edi. Anna qirolichani yetimlarni erkalab turganida yoniga yaqinlashdi. So'ng zoti oliyalariga xayrli kun tiladi. Qirolicha unga qarab mayin jilmayib, "Xayrli kun," dedi. "Siz bilan suhbatlashsam maylimi?" so'radi Anna shoshib. "Mayli qizalog'im, qanday savollaring bor?" iltifot qildi qirolicha. Shu payt qirolicha xodimlaridan biri paydo bo'ldi. "Kechirasiz, yosh xonim, zoti oliyalarining dasturida siz bilan suhbat yo'q," dedi u. "Jonathan, qizga ruxsat ber. Zerikib turgandim, savolini bera qolsin," dedi Elizaveta xonim. "Ismim Anna, zoti oliyalari. Yoshim 27 da. Men hamisha yer yuzidagi eng donishmand qirolicha bilan, ya'ni siz bilan suhbatlashishni orzu qilganman," dedi Anna hayajoni toshib. "Muhim savolingni bera qol, Anna," dedi qirolicha. "Yoshim 90 da. Men ham ba'zida charchayman. Af eting zoti oliyalari," o'zining ezmaligidan uyalib ketdi Anna. "Sizningcha haqiqiy ayol qanday bo'lish kerak?" Qirolicha Annaga tabassum bilan, "Qizalog'im, haqiqiy ayol qirolichalardek e'zozga loyiq bo'lish kerak. Hamma qirolicha bo'la olmaydi, tabiiy, biroq qirolichalarning axloqini o'rganishi mumkin. Yevropada qirolichalar, malikalar juda ko'p. Ularni nasabidan ko'ra sulolasining qat'iy qonunga aylangan axloqi chinakam qirolichaga aylantiradi. Siz yoshlar esa axloqni mensimaysizlar." Britaniyaning e'zozli onasi bilan bo'lgan suhbat shu. Anna bu qisqa suhbatdan benihoya ta'sirlangan edi. Shundan keyin u hayotini tartibga solishga ko'p intildi. O'zini pok tutishga harakat qildi. Dugonalardan farqli olaroq erta turmush qurdi. Jozefdagi jiddiyat uni o'ziga jalb etdi. Yonib sevmasa-da eriga qalbdan bog'landi. Oralaridagi iliq mehrni o'zlari yaxshi his etardilar. Anna Hojar xonimga boqib uning so'zini tinglab, beixtiyor qirolichani esladi. Hayolini shu xotiralar yashindek yoritib o'tdi. "Anna, o'zing bo'lmagan joy haqida gapirish qiyin," davom etdi Hojar xonim. "Boshingdan o'tmasa, istirobni ham, baxtni ham tanimaysan. Muslimalarga ayol deb qarayotganingiz juda yaxshi. Lekin bu ayollarni islom sharaflagan. Ular o'zlarini emas, ularni islom zulmatdan nurga chiqargan deb fikrlasangiz, eng to'g'risi shu bo'ladi, inshaalloh. Zotan islom muhit joriy etgan majburiyat emas. G'arbda shunday fikr bor. Islom sof insoniy fitratning sog'lom ehtiyojidir." Anna so'zlayotgan bu ayol oddiy ayol emasligini tushunib yetdi. Birinchi bob tugadi.